Boshladik unda. Kimdan birinchi boshlaymiz? Nimani boshlash kerak bo'lsa, nimani boshlaymiz? Savollar. Boshladik. El Klasikodan oldin qo'yiladi yo keyinmi? Keyin. Keyin. Keyin qo'yilsa bitta bitta. O'rtoqlar, hozir o'z DJga like bosib qo'yinglar. Real yutdi, eshitdinglarmi? Qo'yilib sezyapti. Barselonadagi bunaqa jarohatlar, Barselona muxlislarini bunaqa xavotiri Real Madrid muxlislariga xotirjamlik beradimi? Yo'q. Undan oldin yutqizib kelyapmiz. Men Realga hurmat bilan yondashaman, lekin Vinicius menga yoqmaydi. Bilmayman nega yoqmaydi. To'g'risi, ani xarakteri yoqmaydi, chunki Rangi yo'q. Men aniq Jarohatlar sababda baribir. Rudigerda ham. Вратарь chi, вратарь. Вратарь zo'r. Ya, Kurtua. Ya. Вратарь zo'r, чёткий вратарь zo'r. Hop, Birinchi Keyin menga shartimiz. 700 ming berib turadi. Kreditimni to'lab berasiz. Keyin massaj qilib qo'yasiz. Hammaga assalomu alaykum. Fanat loyihasi navbatdagi son. Bizda bugun o'zgacha son bo'ladi. Sababi mehmonlarimiz ham o'zgacha va mavzumiz ham o'zgacha bo'ladi. Demak, El Clasico mavzusi Real Madrid hamda Barselona. Real Madriddan ekspert sifatida tashrif buyurgan Azimjon Muminov Assalomu alaykum. Ana bo'lsam, Ala Azim. Madrid. Azim Sila. hamda Barselonadan ekspert sifatida tashrif buyurgan Kamol Qahhor. Assalomu alaykum hammaga, yaxshimisizlar? Viska Barsa, Viska Kataloniya o'rtoqlar. Shunaqa atmosferada, shunaqa kayfiyatda boshlay olamiz. Ha, ayniqsa bu sonimizni editorlar yaxshilab ko'rishingizni tavsiya qilardik, chunki sizlar uchun yaxshigina kontentlar bo'ladi bu yerda va yaxshi-yaxshi kontentlarni biz Stok Futbol hamda Mr Tog'ayev Instagram akkauntlarida albatta belgilab storiesimizga joylaymiz. Xo'p, tayyormisizlar? Albatta. Tayyormiz. El Klasikodan oldin qo'yiladi yo keyinmi? Keyin. Keyin. Keyin qo'yilsa bitta bitta. O'rtoqlar, hozir o'z DJga like bosib qo'yinglar. Real yutdi, eshitdinglarmi? Qo'yilib sezyapti. Zo'r. Ha, mana shularni inobatga olinglar, chunki bu El Klasikodan oldin yozilmoqda. Ha, aytgancha, rostdan ham inobatga olinglar. Syomka El Clasico bo'lishidan 2 kun oldin bo'ladi. Shunaqa. 2 kundan keyin El Clasico bo'ladi. Ko'ramiz. Qani kim vangalik qobiliyatlari yaxshi. Mana men aytib o'tay, Shot aytdim. 2-1 ga Barsa yutadi. 2-1 ga. Aha, Azim aka. 3-2 ga Real Madrid o'z uyida g'alaba qozonadi. Zo'r. Boshladik unda. Kimdan birinchi boshlaymiz? Nimani boshlash kerak bo'lsa, nimani boshlaymiz? Savollar. Bemalol savol beraver Barsaga. Kamol aka? Aralashib ketaveraman nimani? Bizni an'anaviy savollarimiz bor birinchi boshida. Hop. Qachondan beri Barselonaga muxlislik qilasiz va nega, nima sababdan aynan Barselona? Xo'p, tarixi uzun buni. O'zi именно Barsani muxlisi bo'lmaganman bolaligimda. Manchester United muxlisi bo'lganman. Keyin orada Neymarning highlightlari chiqarganmanda. Kompyuterim bo'lardi. YouTube'dan top 100 ta fintlar, top 10 ta fintlar. Shu payt trend bo'lgan shunaqa video hamma ko'rganda. Ani Ronaldoni o'yini ko'rib o'tirardi, Messini o'yini dumaloq uylar bo'larmidi? O'shanda Neymarning fintlari chiqib kelardi, Santosda qilgan har xil. Keyin aytganman, qanaqa o'yinchi ekan bu deganman. O'sha payti endi Neymar adashmasam Barsaga o'tayotgan bo'lgan. Neymar Barsaga o'tgan, oranjevый forma bor, bilsangiz, Barsaniki eski. O'sha forma shunaqa forma bo'lganmanda. Xohlasangiz rasmini ham tashlab beraman. O'sha Neymarni ko'rib Barsaga muxlis bo'lganman. Neymar o'yinidan kelib chiqib. Shunda necha yil oldin bo'lyapti? Bir 7-8 yil oldinmi? 9 yo'q. Shu 7-8 yilcha oldin-da. Plus minus Barsaga muxlis bo'lganman. Neymar deb tan olaman buni. Tushunarli. Demak, Neymar sababchi. Azim aka, sizda qanaqa? Ha, Neymar deb Realga muxlis bo'lgan. Yo'q, lekin futbol o'ynayotgan vaqtimizda o'sha Neymar videolarini hammani orzu qilib fintlarini qilib ko'rardi-da. Nossa degan shular bo'lardi. O'sha fonida ketardi. Telefonda skachatlar qilib hamma anaqalarni, gollarini. Xo'sh, men yoshligimda o'zi to'g'risini aytaman, ochiqchasiga gaplashaman. Kichkinaligimda Real Barsa bo'lardi, anaqasi. Maktabda o'ynardik sinfdoshlarga qarshi o'zimizni. O'shanda Barsa bo'lganman. Yaxshi, yaxshi. Ko'p Keyinchi. Sinfdoshlar bilan aytib qoldi-da, mana shunaqa qilarding-ku deb. To'g'ri. O'shanda men bilmaganman, endi aniq qaysidir komandaga balik qilmaganman. O'shanda Barsa Real bo'lgandan keyin Barsa bo'lib ketganda. O'sha Barsani orqasidan chiqib, o'ynab, shunaqa qilib Barsa bo'lib ketgan. Keyinchalik bittasini tanlashga qaror qilganman. Endi o'zimga yoqadigan o'yinchi bu Ronaldo. Ronaldo Realda o'ynagani uchun Real Madridga muxlislik qilganman. To'g'rog'i kubokli uchun. Qarasa qaysi komanda yutyapti, Real yutyapti degan. Qarasa Zidan 3 marta ketma-ket Liga chempioni bo'ldi degan. Mana sizga savol unda mana. Real Madrid haqiqatdan o'sha galaktikoslarga ega tarkib jihatdan eng zo'rlari bo'lgan. Har doim, har davrda. 100%. Siz nimaga bunaqa demak o'tdingiz mana La Ligaga qadam tashladingiz. United bo'lmasa birinchi APLni kuzatishni boshlagansiz. Yonida dahshat bir jamoa turganda nega aynan Barselona tanlagansiz? Xo'p, buni sababi Barsa ham Neymar. oldin lekin zo'r Yo'q, mana Neymar Barsaga o'tgan. Man yosh bolaman. O'yinlarni ko'rganman, keyin уже MSN tarkib bo'lgan, har xil chiroyli highlightlar, chiroyli o'yin, tiki-taka bo'lgan, Comeback. Xarakter. Ha, и o'shandan keyin уже muxlis bo'lib qolganman. Orada, конечно, bir yil oldin, уже 1,5 yil oldinmi, ko'nglim juda qoldi Xavi payti. Endi man bu yana qayta oyoqqa turish payti, Лига чемпионов ham chiqolmagan to'g'ri bo'ldi-ku, adashmasam, Shunaqa. Barsani. Undan keyin mana endi hozir o'tgan gal oxirgi sezon, oxirgidan oldingi sezondan yana mehr qo'yilib, shunaqa bo'ldi. Endi Barsa, bilmadim, masalan, hammada talash huquqi bo'ladi. Kimdirga Real, kimdirga Barsa, menga Barsa. Dunyo ikkiga bo'linadi. Ha. Shunaqa. Bilan qiziq. Barselonani baribir yaxshi emas o'yinlari, qanaqa tushuntirsa bo'ladi buni? Mag'lubiyatli seriallari yoki Real Madridga qaraganda yomonroq mavsumlari ko'proq bo'lgan. Hech bo'lmaganmi Barselonadan tuxta, Barselonani tashlasammi, shu Realga o'tsammi degan narsalar? Ko'pchilikda kuzatilgan bu narsa. Yo'q, menda nima bo'lgan? Barselona yutqizishni boshlayotgan payt butunlay futboldan ko'nglim qolgan. Butunlay futboldan, ey onasini emsin deganman, bu futboli deganman. O'zi misol uchun man tan olaman, ana Azim mandan yaxshiroq futbol tushunadi. Man hozir sizga ham aytdim syomkadan oldin, faqat highlight ko'raman. Manga yoqmaydi. Man, Azim o'zi ham biladi, menga yoqmaydi. Real bilan Barsa o'ynaganda futbol tushunmaydi. O, Real, давай Real. Qani sanab ber 11 ta o'yinchi, основа da kim, защита da kim turibdi desa, bilmaydi. Lekin Real Madrid. Jeko, mana komandamizda Jeko bor, faqat El Clasico'ni ko'radi. Faqat. Misol men Barsa fanati bo'lsam ham Juventus bilan o'yinni ko'rdim. Mana o'sha 1-0 o'yinni ko'rdim. Ikkinchi taym o'rtarog'ida Vinicius типа tepdi. Ha, shtangaga tegdi, qaytgan to'pni Bellingham urib qo'ydi. Misol ko'rdim men o'yinni. Highlightda, lekin jonli efir. Bu jonli efir ko'rib jinni bu futbol ko'radi. Voy. Ye. Voy, Azim joyi bu yoqda ekan. Yaxshi. Azim aka, o'tgan mavsum o'rtoqlik o'yinida ham qo'shsak, 5 marotaba Real Madrid mag'lub bo'ldi. To'g'ri. Klassikoda. O'zi futbol klassikolar bu qanaqa yig'ilib ko'riladi, qanaqa emotsiyalar bo'ladi? Klassikodan keyin mana Real yutqizib qo'ydi, kimlar telefon qilib, qanaqa gap so'zlar bo'ladi shu haqida? Yutqizgani ham bir tarafdan yaxshi bo'ldi. Yana ajiotaj boshlandi. El Clasico bir anaqa to'xtab qoldi 2024, 2023. O'sha Real yuturgani uchun to'xtab qoluvdi. Yo'q, rost Yo'q, gap. Anaqada har bir yutursa ko'ngli qolib ketdi, bu ham ko'ngli qolib ketibdi yutqizgandan. Shunaqa narsa. И ajiotaj yana uyg'ondi, hozir yana hamma anaqa El Clasico yana qiziq bo'lyapti. O'zimga ham masalan qiziq, yutib qo'yishi mumkin, yutqizib qo'yishi Ayniqsa mumkin. mana bu endi bo'ladigani, bu mavsumdagi birinchi El Clasico и 5 ta mag'lubiyatdan keyin nima bo'ladi, juda muhim. Tarkiblar o'zgargan. Ha. Lekin Barsada hozir jarohatlar bor. Shuni ham inobatga Sal olish kerak. inqiroz baribir. Ha. Rafinya 50-50 deyishibdi. Kecha Kunde Frenkie de tushmas ekan. Jongni ham Kunde tushmas ekan. De Jong Bizada ham o'zini yaxshi his qilmayapti, kecha chiqdi xabar. Bizada Trent Alexander Arnold bugun jarohatdan tuzalib, El Clasicoga tayyor ekan. Lekin baribir Valverde o'ynasa kerak asosiyda. Yamal tushadimi? Yamal? Yamal ham aniq emas hali. Chunki kecha jarohatda Olimpikos bilan 60-daqiqada almashtirilgan, u ham yana qaytda bo'lishi mumkin jarohat deyishmoqda. Azim aka, savolimga javob bermadingiz. Real Madrid yutqizdi 4 ta o'yin ketma-ket. Qanaqa holatlar bo'ldi? Kimlar telefon qilib nimalar deydi? "O, Azim, nima bo'ldi? Realing" degan narsalar bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bu safarga sizda ko'p bo'ldi, lekin men o'zim siqilib ketdim. Oxirgisida ham to'g'risi aytaman, yutishini, yutqizishini bilsam ham болеть qilib anaqa qilib turdim-da. Shunga lekin formalarni 2 martalab kiydim. Barsani formasini shunaqa shart bilan o'ynab. Shunaqa endi yutishni bilgan inson yutqizishni ham bilishi kerak. Tushunarli. Kamol aka, bu mavsumdagi Barsani qanaqa baholaysiz? O'tgan mavsumdagi Barselona baribir farq qiladi ancha. Chunki o'tgan mavsum deylik Chempionlar Ligani yutolmagan bo'lsa ham qanaqadir bir, bilmayman, tamg'ami bu Chempionlar Ligani yutolmaslik Barselonaga. Lekin La Ligada rostdan zo'r o'ynadi, Klasikada 4 marta g'alaba qozondi. Lekin bu mavsumda yaxshi emas Barsa qanaqadir. Bilmadim. Man наоборот o'ylayman. Chunki mavsum endi boshlandi. Va o'ylaymanki, bu yil ko'nglim sezyapti negadir, bilmayman. O'tgan yil misol ko'nglim sezmagandi, chunki endi ana ofsayd sistemani yo'lga qo'ydi Barsa o'sha payti, endi avjiga chiqqan payti. Masalan, Real bilan o'yinda ham, birinchi El Klasikoda ham qiynab yuborgandida, adashmasam, Barsa ofsayd qilaverib, ha, Mbappeli offsaydga kirib ketavergan. Qiynalib endi boshlagan o'yinlari Realda. Shunaqa. Tilga tushib qo'ygan Mbappe. Ha, offsaydga tushaverib, biz o'yinni birga ko'rganmiz, rosa kulgandim o'shanda. Gol bo'lyapti, hisoblamayapti. Baqiryapman. Mana bunaqa narsalar trend bo'lib, keyin hisoblamasdan. Ha, shu. O'ylaymanki, bu yil menimcha kuchliroq. Shunchaki ozgina vaqt kerak. Ozgina vaqt kerak va hammasi yaxshi bo'ladi. Men shunaqa deb o'ylayman. Chunki bu mavsum hali Barsa jiddiy raqibga to'g'ri kelmadi-da. Meni fikrimcha. To'g'ri keldim. Kimga to'g'ri keldim? Sevilla bilan uchragan 4-1 ni qanaqa baholaysiz? Men o'ylaymanki, u orada bo'lishi kerak bo'lgan narsa. Chunki manman degan jamoalar ham oddiy jamoaga yutqizib qo'ygan payti bo'ladi. Misol uchun. Barsa Arsenal o'ynamadi o'sha kuni. O'ylaymanki, Barsa hali biron bir jiddiy o'yin o'tkazmadi, hal qiluvchi o'yin o'tkazmadi. Shuning uchun hali biz baho bera olmaymiz deb o'ylayman. Tushunarli. Liga chempionlar hamma komanda yutish xohlaydi. Hamma borini berib o'ynaydi, hamma yangi futbolistlar o'tdi, o'zgarishlar bo'ladi. Barsani ham o'sha anaqasini ham tushunib olishdi-da. Ofsayd anaqalarni ko'p jamoalar unga qarshi taktikalar qilib o'ynashyapti. Flik yangi narsa o'ylab topish kerak. Ha, Flikni uslubi eskirdimi? Menimcha ha. Yo, o'zi men aytdim-ku boya, video olinishdan oldin biz gaplashib qo'ydik, ozgina aka bilan. Men maksimal harakat qildim, to'xtang, gaplashmaylik, podkast qiziqroq bo'lmaydi, hamma fikrlarni aytib qo'yasiz desam. Anu himoyachi Martinez ketgani ham manimcha katta rol o'ynadi. Men shunaqa deb o'ylayman. O'sha ushlab turardi Kubarsilarni kontrol. Qiziqdi shu hal qilardi-da. Menimcha uni ham roli o'ynayapti va ozgina vaqt kerak. Mana o'sha Realga ham, Barsaga ham menimcha ozgina vaqt kerak. Ozgina tushib olish kerak o'zini joyiga. O'sha nima desam, jarohat olgan o'yinchilar qaytib olish kerak va kim osnovada, kim zaxirada o'shani qilib olgandan keyin ancha yaxshilanadi. Menimcha, yana bilmadim. Ya'ni kelinglar, menda yaxshiroq tushunasizlar futbolni va kuzatayotgan obunachilar. Azim aka, endi siz Real haqida gapirsangiz, bu mavsum Mbappe ko'rib turibmiz, umuman boshqa daraja. Viniciusni Xabi Alonso qaysidir ma'noda odam qildi va nihoyat. Ko'nglim to'lmayapti lekin. Oldingi, chunki oldingi anaqani erani ko'rganman-da. Oldingi erada men 100%, masalan, 2-1 ga yutqizib turgan vaqtida ham 80-minutda ham yutib ketardi deb bemalol o'tirardim-da. Hozir qanaqa 90-minutda ham. Ha, hozir qanaqa 4-0 ga yutqizgan vaqti bo'ldi, 5-0, 5-2 ga. Arsenaldan uchragan alamli mag'lubiyatlar. Ha, o'shanda ham uverен edim. Bemalol gapiruvdim-da, comeback qiladi, hali bo'lsin deydi Santiago deb. Shunaqa dedim, uyaltirib qo'ygan joylari bo'ldi. Bu mavsumdagi Realchi, ayni vaqtdagi. Bu mavsumdagi endi men hali karyerasi uncha ko'ra olmadim. Hali o'zini ko'rsata olmadi. Lekin Mastantuono yaxshi o'ynayapti. Keyin anaqa Mbappe yaxshi o'ynayapti baribir. Oldi hujum zo'r. Zashda sal hali ham o'sha jarohatlar sababda baribir. Rudigerda ham. Varatarchi. Varatar zo'r. Kurtua. Varatar zo'r, cho'tki varatar zo'r. Karvahal ham jarohatdan keyin sal tushib qoldi lekin. Ha, endi raqobatchisi ham dunyoning eng kuchli o'yin qanot himoyachilaridan birida. Bo'lib ham Liverpooldan prime, deyarli prime davrida kelmoqda Real Madridga. Mastantuono zo'r o'ynayapti deb hisoblaysizmi? Harakatlari zo'r, i anaqasi ham. Nimada? Azartni bor-u. Jahil qilib, anaqa agressiya. O'sha Asensioni o'sha agressiyasi yoqadi menga, agressiyasi. Oldin Pepe'da bo'lardi shunaqa narsa. Ramos bilan. Vinicius haqida. Vinicius ancha ko'p futbolistlar unga qarshi anu zashtiklar bor-u, bilib olgan o'sha. Kraydan keladi, o'ngga chapga qiladi, shunaqa. Lekin shu bilan ham yaxshi hozircha. Qanaqa komandaga bog'liq-da ham. Kuchli komandalarga qarshi ochilib keta olmayapti. Misol PSG yeb qo'yadi deysiz. Ha, PSG Arsenalda. Arsenal hozir eng zo'r komanda, hozir Arsenal bo'lyapti. Hatto Realdan ham. Ha. Tan olish kerak-da. Zo'r. Taktikasi, anaqalari bo'yicha eng kuchlisi Arsenal bo'lyapti. Siz kelishingizdan oldin Kamol aka bir gap aytdilar. Oltin to'pni nima bo'lsa ham Rodri olgandi o'tgan mavsumdagida. Vinicius olmaslik kerak edi baribir dedi. Qo'shilasizmi bu fikrga? Xo'sh, Liga Chempionlar уровенini aniq qilishdida o'tgan safar, to'g'rimi? Ko'tarishdi demoqchisiz. Shu muhimroq. O'shanga chempion bo'lganiga berdi. Chempion bo'lganiga Dembelega berishdi. O'tgan safar chempion bo'lganiga Viniciusga beradi deb o'ylashdi hamma. No, o'sha Rodriga bera olishdi. Bilmadim, lekin men to'g'risi Rodrining o'yinini umuman ko'rmayman. Yo'qmi? Men ham xuddi shu gapni aytdim. Rodrining o'yinini umuman ko'rmayman dedim. Bular keyin fikr qo'shdilar. Men Rodrini umuman tanimasdim. Oltin to'p olganda kim bu dedim, bundan qaradim, kim ekan bu Rodri dedim. Uncha glavniy obrazdagi odam bo'lib ko'rinmas edi. Ha. Shunga keyin bular aytdilar, endi Vinicius olmasligi uchun berishdi dedilar. Men ham aytdim, keyin rostdan ham menga to'g'risi, men Realga hurmat bilan yondashaman, lekin Vinicius menga yoqmaydi. Bilmayman nega yoqmaydi. To'g'risi, uni xarakteri yoqmaydi, chunki rangi yo'q. Men aniq bilaman, agar men Qaysidir professional jamoada o'ynaganimda, agar Viniciusga qarshi o'ynaganimda, man oyog'ini tepib sindirardim o'sha bolani. Aniq bilan urushib, mana Azim biladi, man aniq u bilan urushib ketardim. Shu darajada urushib ketardimki, prям urardim deyman uni. Chidab turolmasdim, ha. Chunki Azim biladi, man futbol o'ynasam kimdir urib tashlayman, urushib ketib qolaman. Chidab turolmayman. Provokatsiyaga, nima? Provokatsiya. Provokatsiyaga chidab turolmayman. Shuning uchun Real muxlislari xafa bo'lmanglar. Ko'p videolarda ham, kommentida ham o'qiyman, Real muxlislarini o'zi ham Vinicius so'kadi, bilmayman nega. Yomon ko'rishadi, bilmayman nega. Misol mana Barsada unaqa o'yinchi yo'q-da. Barsada bormi shunaqa o'yinchi? Hani klonlik qiladigan, misol provokatsiya qiladigan o'yinchi bormi Barsada? Kim? Yo'q unaqa o'yinchi Barsada. Hatto taqqoslash kerak bo'lsa, Vini ham braziliyalik, Rafinha ham braziliyalik. Irqchilik qilaman desa, rasizm qilaman desa, ikkalasi ham baribir qora tanli. Qanaqa? Lekin Viniga ko'proq bunaqa narsalar. Chunki Vini qabul qiladi-da u narsani. Muxlislar sezganda o'sha narsani, hozir buni o'yinini sindiraman deb atilab qiladi. Именно nafaqat muxlislar bilan o'yin payti raqib jamoadagi himoyachilar, raqib jamoadagi o'yinchilar bilan ham ko'p anaqa yuzma-yuz keladi, gap so'zlar bo'ladi, boshqa narsa bo'ladi. Barsada men to'g'risi mana Yamalni hurmat qilaman Barsada ham, no yaxshi ham Rafinha bor deb o'ylayman. Chunki 3-4 video ko'rganman. Anu Yamal ham zo'r o'yinchi, anu xuddi o'zbekdagi anu kibrlanib ketdi deydi-yu. Menga shunaqa tuyuladi. Lekin maydonda yaxshi. Maydondan tashqarida shunaqa, chunki oltin to'p marosimida ham misol Rafinhalar bilan anu Art futbol deganmi, bilsangiz, Art Pro. Art Promi degan bola Rafinha bilan video qildi. Ko'pchilik futbolistlar oldiga borgan, Yamal shuni o'tib ketib qolganda. Bilmadim, balki vaqt o'zgartiradimi, balki yosh hali. Menimcha balkim yoshdir. Futbolda agressiya bilan o'ynayman dedingiz. Qanaqa ko'rasiz? Misol Barsa yutib qolsa, "O, Barsa" yoki yutqizib qo'ysa, qanaqadir televizorga nimadirlar otib, shunaqa narsalar bo'lmaydimi? Yo'q, unaqa narsa bo'lmaydi. Unaqa narsa bo'lmaydi. Men anu bitta pozitsiyani egallab olaman. Misol o'yin ketyapti, o'tiraman misol. Real bilan Barsa o'ynayapti. Real yaxshi o'ynayotgan ko'raman-ku. A bo'ldi, Real yutdi deyman, o'tiraman shu anaqa bilan. Pax Barsa gol qo'ysa, voy deyman, undan qo'yib, Barsa yutadi deyman, keyin Barsaga bola chiqib ketaman. Shunaqa sakrab yuraveraman o'tdan bu yerga, o'zimga qulay pozitsiyaga o'tib olaman. Shunaqa. O'sha aytganimdek, men chiroyli o'yin. Men xohlayman. Misol oxirgi paytlar bo'layotgan voqealardan ozgina xursand bo'ldim. Qaysi ma'noda? Barsa va Real El Clasico, Barsa ketma-ket yutishi va kichkina hisob emas, kattaroq hisob. Ayniqsa ana o'yin esimda yo'q, aynan qaysinisi bo'lgan. Xo'p, hisob yaqin bo'lganda Barsa comeback qilib ketganmidi? Oxirgi o'yin La Ligada 3-2 bo'ldi. 4-3. Anu bitta gol hisoblashmagan. Polidan ham yugurib chiqib ketishgan nishonlashga. O'sha gol hisoblashmagan. 4-3 bo'ladi. 3ta Mbappe urgan. Shu o'yinda Lopez golini hisoblashmagan. Ha, mazza qildim-da mana. Tan olaman, mazza qilib ko'rdim. Shunaqa o'yinlar bo'lsin, men roziman. Barsa yutadimi, Real yutadimi, mazza qilib ko'rishga. Chunki o'tirsangizda bilmasangiz 5 minutdan keyin nima bo'lishini. U yoqda hisob 3-0 bo'lib tursa bilasiz-da. Manman degan komanda bo'lmaydimi? 9-11 o'ynamaydimi? Imkoniyati yo'q-da. To'g'ri, oldin bo'lgan. Misol Rodrigo payt, tipa Zidan payti Rodrigo tar tushib gol urib ketib, ketma-ket bo'lganda, yana qiladi. Bavariyaga, Cityga o'sha paytda Real Madridda qaysidir ma'noda plankasi ancha ko'tarilib ketgan edi, baribir klassikoda. O'tgan mavsum ketma-ket o'sha 4 marta mag'lubiyatda oxirgi o'yinlarda mana o'zingiz ham aytyapsiz, to'g'risi bilardim, baribir Realni yutqizishini deb turibsiz. Undan oldin teskarisi edi. Barsachilar naborot, Real yutib qo'ysa kerak-ku degan narsa o'tari, lekin ochiqcha qilmasdi. Bu mavsum endi ayni vaqtda hozir Barselonada bunaqa muammolari borligi sababli nimadir deyish qiyin menimcha. Aniq bir taxmin, bir intriga bo'lmasa kerak. Menimcha o'ylayman, Barsa muxlis sifatida Barsa muxlislarida qo'rquv ko'proq deb o'ylayman. Menimcha. Yana bilmadim, chunki lichna menda Barselona bilan PSG o'yinida men Barsani umuman tanimadim. Ya'ni yoki PSG shu darajada kuchli bo'lib ketdi, yoki Barsa o'zini o'yinini qila olmadi, ko'rsata olmadi. Yana bo'lmasamchi, PSGda asosiy futbolchilar yo'q edi ko'pi. Ko'p jarohat akademiyani bolalari. Anu Barsa umuman o'ynolmadi-da. Bilmadim, xafa bo'lmanglar aka-ukalar. No ko'rdinglarmi o'yinni o'zinglar? Men ko'ryapman, ketkazayotgan vaqtimga achindim. Ya'ni agar deylik, o'tgan galgi sezondagi Real bilan hozirgini solishtirsangiz, agar xuddi shu hozir o'yin bo'ladigan bo'lsa Barsa bilan Real ruhan menimcha kuchliroq. Chunki PSG bilan Barsani o'yini bu juda muhim o'yin edi Barsa uchun. Ya'ni nimadir isbotlaydigan o'yin edi-da. U o'yinda o'zingiz ahvolni ko'rdingiz. Bo'lgan voqeani juda uyatli o'yin bo'ldi Barsa tomonidan. Barsani umuman taniganim yo'q o'sha o'yinda. Shunaqa. Bu Barselonadagi bunaqa jarohatlar, Barselona muxlislarini bunaqa xavotiri Real Madrid muxlislariga xotirjamlik beradimi? Yo'q. Chunki undan oldin yutqizib kelyapmiz. To'g'ri. Yutib kelganimiz yana Bonusi bo'lardi. Agar bor shu lekin, jarohatlari bilan ham bizani yutib qo'ymasin deb qo'rquv bo'ladi. Shu joyi ham bor, shu joyi ham bor. Keyin o'sha og'zimiz yopiladi-da, nechadir vaqtlarga. Chunki bahorda o'ynaydimi shu bilan? Ungacha ham jim yurishimiz kerak. Hozir Barsada bitta plyus tarafi Barselona muxlislarida, O'zbekistondagi yutqizib qo'ysa, endi shuncha anaqa jarohat bor edi deydi hamma. Shunaqa. Yutib qo'ysa, o shuncha jarohat bilan yutdik deymiz-da. Elbordga chiqadilar keyin. Opa Barsa. Men yuragimga tegadi keyin u gaplar. Xo'sh, Barsa kelyapti deylar bo'ldi. Shunaqa. Xo'p, Kamol aka, umumiy qilib oladigan bo'lsak, Real Madrid kuchlimi, Barselona kuchlimi? Umumiy qilib olsak. Umumiy qilib olsak. Xo'p. Men uchun bir xil emas. Men uchun bir xil emas. Xo'sh. Real Madrid bu yerda odamni subyektiv fikri. Misol uchun subyektiv fikri. Misol men aytganim bilan bu bundan zo'r bo'lib qolmaydi. Bu men o'zim shaxsiy fikrim. Endi uylangan bo'laman, bunaqa payt uyda bo'laman, deyman o'zi. Shaxsiy fikrim. Real Madrid xarakter, reputatsiya, erishilgan natijalar ko'p joylarda baribir natija gapiradi. Shunaqa. Nima bo'lishidan qat'iy nazar natija gapiradi. Siz zo'r o'yin qiling, tiki-taka qiling. Misol uchun sizda zo'r individual kuchli o'yinchilar bo'lsin. Realda kamroq, men uchun. Sen Barsaga qaraganda. Misol birga bir solishtirganda Yamaldagi o'yinchi kim Realda? Misol ikki tushasiga bundoq kirib aldab keta oladi. Viniciusmi? Yo'q. Vinicius azim aytgandek o'ngga chapga qiladi, iloji bo'lsa kopdan oldirib qo'yadi yoki yiqilmoqchi bo'ladi. Penalti anaqasiga kirib. O'shaning uchun reputatsiya, natijalar taraflama, Королевский klub deydi. Realni. Real Madrid kuchli u tarafdan. Qirollik klubi. Ha, qirollik klubi. Lekin men o'zim futbolga qiziqqan inson sifatida, futbol o'ynab yurgan inson sifatida menga Barselonani o'yini yoqadi. Go'zallik ya'ni. Go'zallik. Futbol ko'rasiz Barselona o'yinida. 2 yil oldin emas. Misol uchun. Anaqa nima desam ekan, Pep Guardiola ketdi. O'shandan keyingi period, undan keyin Xavi keldi. Xavi 1 yil oyoqqa qo'ydi. O'shandan keyingi period. Menga ham oradagi yoqmadi. Ya'ni Barsa umuman boshqa o'yin qildi. Mana hozirgi o'yin tiki-taka, Pedrini paslari bu boshqa dunyo. Yamalni qanaqadir individual harakatlari, Rafinha u 2 yil oldin kim edi, hozir kim? Men uchun to'g'risini aytganda. Shu taraflama o'yin, futbol, o'z nomi bilan futbol taraflama. Barsa natija, reputatsiya, qirollik klubi, brend taraflama Real. Menimcha anaqa podpischilar ham Realda ko'proq bo'lsa kerak. Chem Barsada. Shu taraflama. Xuddi Ronaldo bilan Messini solishtirganda gapda. Tushunarli. Kamol aka, sizning fikrlaringiz, Azim aka, sizning pozitsiyangiz qanaqa? Xo'sh, bitta mashina deb olsak-da, Real bilan Barsani bitta mashina deb olsak, Real bu ana mashinani tezligi, xarakteristikasi bo'ladi-yu. O'shanaqa. Barsa ichidagi dizayni. Shunaqa desa bo'ladi. Chunki Messidan anu Ankara Messi o'sha narsalar hali ham esimda. Neymardan fint qiladigan odam Realda kam bo'lgan. Faqat uzoqdan gollar, qarshi hujumlar, tezlik asosan gollar bo'lgan. Xo'sh, o'sha jahl bo'lgan, urushlar bo'lgan, hammasini qo'rqitib qo'yaman deb Pepe'lar urushib, Pepe Ramoslar. Shunaqa o'yinlar bo'lgan. Anunda какой stilani chotlardan olib, shunaqa stilda ko'proq bo'lgan. Shuning uchun dizayn deb olamiz bunaqasini. Barsani. O yaxshi, chiroyli fikr bildirdi. Men cho'zgan fikrimni chiroyli bittada gapirdi Azim, yaxshi. Endi o'ylab oldim degan. Siz agar bu fikrlarni bildirmaganingizda Azim aka ham shunaqa uzoqdan olib kelishi mumkin edi balki. Aytib qo'ymasa, hozir biz qo'yamiz. Okey. Barsa va Realni tushundik. Endi Ronaldo va Messiga o'tamiz. Ha. Kamol aka boshlab berasiz. Ronaldo va Messi. Xo'p. Misol uchun deylik, sen kimdaki bo'lmoqchisan desa, inson sifatlama, Ronaldo. Mana kim bo'lmoqchisan desa, Ronaldo. Shaxsiy hayot taraflama. Ya'ni futboldan tashqari Ronaldo. Futboldan tashqari hayot, Ronaldo. Shaxsiy brend. Lekin ammo biroq men bironta Ronaldoga bog'liq edit bo'ladimi? Ronaldoni bironta highlighti bo'ladimi? Qaysi imini Ispaniya bilan o'ynaganda 3 ta urgan hat-trick va Juventus urgan Chelsea goldan tashqari. Mana shu ikkita highlightdan tashqari qolgan bironta highlightda man hech qanaqa emotsiya olmayman. Hech qanaqa. Futbol futbol. Ronaldo uzoqdan tepdi, qolganlar ham qila oladi. Yoshini unutmaymiz, mayli, yoshini hisobga olmang. Da, bu yoshda qiyin. Lekin hozir misol Al Nasrda qilayotgan ishini hamma qila oladi. Ya'ni просто uni yoshi kattaroq Ronaldoni. Bu yoshda qolgan anaqa blogerlar, qolgan futbolistlar qila olmasdi. Lekin Messi bilmadim. Men misol uchun oddiy misol, menda даже o'zimda Instagramimga repost qilib qo'yganman. Highlight jahon chempioni bo'lganida Messi kubokini silayotgan payti butun stadion mundoq qilgan qo'li bilan, и hattoki Argentina ham mundoq qilgan. U boshqa darajada, bu narsani pulga sotib bo'lmaydi, bu hurmatni. Bu hurmatni qanaqadir shaxsiy brend bilan sotib bo'lmaydi. Bu narsani Instagramdagi подписчик bo'ladimi, boshqa narsa bo'ladimi? Bu misol uchun Argentinadagi futbolistlar ham bekorga hurmat qilmasa kerak Messini deb o'ylayman man. Misol uchun Ronaldo bilan qancha highlightlar bor, penaltini qizg'anishadi. Misol uchun anu Felixmi nima hurmatsizlik Joao qilgan Felix. Joylari bor. Ha, anaqada типа kiyinadigan xonada Ronaldoga hurmatsizlik qilgan joyi bor. Nimadir trenerlari bilan urushib ketadimi Ronaldo ko'p joylarida. И yaqinda Xayrulla Hamidovmi kimni gapini eshitdim. Portugaliya chempion bo'lishiga Ronaldo xalaqit beryapti degan gapimni eshitdim man. Shunaqa gap eshitdim. Ya'ni penalti bo'lsa, qaysidir penaltini urolmabdi. 15 ta jarima zarbasi bo'lsa ham Ronaldo tepyapti. Urolmayapti. Но Ronaldoga berishyapti. Anu egoizm deydimi buni bilmadim. Ya'ni xuddi nimadir isbotlamoqchi. Bu mani shaxsiy fikrim, to'g'risi. Men futbol ja zo'r tushunib yubormayman. Manga emas futbol haqida gapirish. Bu mani fikrim. A Messiga keladigan bo'lsak, u oltin to'p olganda butun zal turganidan как aura. Mana Messiga aura kerak emas, Messini o'zi aura man uchun. Bilmadim. Shunaqa. Ronaldo bilan Messini solishtirgan. Messi juda sodda. Ronaldo shaxsiy inson taraflama bo'ldi, u zo'r. Bu yoshda bunaqa fizika, bunaqa texnika bilmadim yana. Kimda bo'lishi mumkin? Yana takrorlanadimi, yo'qmi bilmadim. Hozir 20 yoshli Yamal necha yosh? Shu darajada kibrlanib ketyapti-da, buni o'ylab qarasan, anaqalar bilan kirib kelib, pe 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 kirib kelishi misol Barsa fanati bo'lsam ham. A Ronaldochi дисциплина, u bilmadim. Bunaqa menimcha futbolist boshqa bo'lmaydi. Azim aka, sizni fikrlaringiz qiziq endi. O'zimni endi shaxsan fikrim, qaysidir birini ajrata olmayman, qaysidir yaxshi, qaysidir yomon deya olmayman. Haqqim ham yo'q unaqa deyishga. O'zimga yoqadigan Ronaldo, chunki qiyinchilikdan o'sib, o'zi anaqa qilib katta bo'lgan, mehnati evaziga. Bu ham shaxsiy hayot qaysidir ma'noda baribir. O'zini o'zi yasagan. O'zini o'zi yasagan insonda. Общий oladigan bo'lsak, odamni ikkita oyog'i bo'lsa, bittasi Ronaldo, bittasi Messida. Bitta oyog'ingizni tanlay olmaysiz. Shunaqa. Oyim har doim opam bilan mani tanlashga kelganda, mani ikkita barmog'im borda, ikkalasini tishlasam oladi derdilar. Ikkalamiz urushib qolsak. Bu hech qachon tugamaydi. Ronaldo qachondir yaxshi bo'lib ketolmaydi Messidan. Bo'ldi. U ikkita odam futbolni bizga yoshligimizdan qiziqtirgan inson sifatida qoladi. Undan zo'r odam ham chiqa olmaydi menimcha. Men shu ora-orada real o'ylab qolaman. Hani xursand bo'lib qo'yaman o'zim uchun. Ikkita narsaga. Birinchisi g'alati eshitilishi mumkin. Onasini emsa man karantin paytida yashadim deyman. Chunki bu tarixda qoldi. Misol uchun-da, butun umrga tarixda qoldi va ikkinchi o'ylaydigan narsam bu man Messi va Ronaldoni prime davrida ko'rdim. Ya'ni bo'ldi, misol deylik, menga hozir yagona alam qilayotgan narsa nima? Men uchun necha yil oldin eslolmayman, lekin shunaqa fikr bo'lardi. Barsa bilan Real Madrid shunaqa darajadaki, ularni hech kim yuta olmaydi. Hech kim yuta olmaydigan jamoa Barsa bilan Real Madrid. Bu yoqda hozir Real ham qanaqadir random jamoa yutib qo'yishi mumkin va Barsani ham qandaydir random jamoa yutib qo'yishi mumkin. Xuddi o'sha Sevilla 4-1 ga yutgandek. Uni o'ylab qarasa. Yuqorida haqiqatdan zo'r fikr bildirdingiz, o'sha Ronaldo va Messini prime davrini ko'rdim deb. Shaxsan menga ham armon nima? Ko'p yoshi katta ustozlarimizdan gaplashsak, ularda baribir hissiyot, emotsiya boshqacha bo'lganki, mana Ronaldinho, Maradonalarni o'yini ko'rgan ular. Ular Ronaldo va Messidan ham ustun ko'radida ularni. Chunki ularda реальный emotsiya bilan ko'rgan. И bunaqa gaplarni eshitgandan keyin menda ham shunaqa, men nima uchun ko'rmaganman shularni, ko'rsam nima qilar ekan degan. Va endi bitta narsa bo'ladi, bizdan keyingi avlodlar ham shu sizlar ham misol aytib bersangizlar Ronaldo va Messi desanglar, ular ham o'ylab armondek tuyuladi ularga ham. Ronaldo va Messini nima uchun ko'rmagan ekanman men, afsuslanishi mumkin ular ham. Qo'yilgan rekordlar, Messini bitta sezonda urgan goli nechta edi? 90 91. 91 gol bitta sezonda. Adashmasam 2011-2012 mavsum deydi. Adashmasam. Ha, bu yoqda Ronaldo bilan Messini ketma-ket oltin to'p. Butsa oltin to'p talashganlari. Orada Suares qilib qolgan, adashmasam bir marta adashib. Shunaqa. Zo'r, zo'r, zo'r. Men lekin bitta gap aytaman. Juda, juda kuchli xohlayapman. Jahon chempionatida Portugaliya uchun juda kuchli xohlayapman. Manimcha hamma. Chunki Argentina chempion bo'ldi. Chunki manimcha Argentinaliklar ham Portugaliya chempion bo'lishni xohlayapti deb o'ylayman. Chunki agar Portugaliya chempion bo'lmasa, shundan keyin уже bo'ldi. Messi ham aniq o'ynamaydi jahon chempionatida, Ronaldo ham уже aniq o'ynamaydi. Bo'ldi shu bilan. Bu oxirgisi va agar Ronaldo yutolmay qolsa, Portugaliya yutolmay qolsa, bitta pog'ona tepada bo'lib qoladi-da Messi. Уже butun umriga bo'ldi. Fakt jihatdan baribir isbotlab beradigan narsasi bo'ladi. Ya'ni mana Messida kubok borda, jahon chempioni bo'lgan degan narsa bo'lib qoladi. Lekin Ronaldo olsa bo'ldi уже. Prям kitob chiroyli yopiladi, hikoya. Do'stlik g'alaba qozongan bo'ladi. Hikoya chiroyli yopilib, uxlaymiz keyin sekin. Ha, shunaqa. Xuddiki bu o'sha Real Madridlardan aytadigan gapi, bizda 15 ta Chempionlar Ligasi kubogi bor deganda, Messichilar ham bizda jahon chempionati kubogi bor deyishi mumkin. Shunaqa. Azim aka, Real Madridda Ronaldoni o'rnini bosadigan, Ronaldoni darajasiga chiqadigan futbolchi chiqishi mumkinmi yana? Yo'q. Hech qachon chiqa olmaydi bunaqasi. Endi golni ko'proq urgan futbolistlar chiqishi mumkin. Gollarni yengilashi mumkin, lekin o'shanaqa anavi atmosferani beradigan o'yinchi manimcha Messini ham, Ronaldoni ham o'rnini bosa olmasa kerak. Chunki Ronaldo shtrafnoy urardi. Uzoqdan. Kallada urardi. Dribling qilib aldab urardi. O'ng oyoq, chap oyoqda urardi. Uncha narsani bitta futbolist eplash qiyin hozir menimcha. Ko'rsangiz, nima desam ekan, kallada uradigan futbolchilar hozir основной himoyachilar bo'lib qolgan. Hollandlarni prям bo'y uzun futbolistlar inobatga olmasangiz. Oldinlar Ronaldo qilgandi shu ishni. Mani ko'zimda Ronaldo kalla bilan kirib kelardi, gol urardi. Jarimani qarasangiz Ronaldo tepardi. Hop, Barsada misol uchun xohlagan odam-da. Yamal kallada hech qachon gol ura olmasa kerak. Lekin Messi ham urgandi kallada gol. Ha, shu narsani so'ramoqchiman. Hozir Messiga Yamalni o'rinbosar sifatida ko'rasizmi? Yo'q. Yaqiniga ham kelmagan hali. Yo'q, Messidagi pas bera oladimi Yamal? Menimcha yo'q. Messidagi o'yinni ko'ra oladimi Yamal? Menimcha yo'q. U shaxsiy bunday o'ylayman-da men. Odamni qanaqaligi ham stadionda влиять qiladi, rol o'ynaydi. Odam shaxsiy hayotda qanaqaligi. Yamal Messi emas. Yamal ancha olifdi. Ancha olifdi. Yamal bilan Pedrini qo'shganda sal yetishi mumkin. Sal kelishi mumkin. Misol uchun Pedri Iniestaga yaqinmi desa, men ha deyishim mumkin. Yo, Iniesta emas, Busketsga deylik, misol. Men uchun o'yin jihatlari, paslari to'g'ri, faqat Pedri sal ko'proq yuguradi. Busketsga qaraganda. Busketsning ustunlik tomoni ham shunday dedi. Aslida yugurmasdan ko'ra ko'p ishni qilib qo'yadi. Shunaqa. Shu taraflama bo'lishi mumkin. Lekin menga oxirgi payt nima yoqyapti? Barsani xarakteri juda yoqyapti, bilmadim. Mana shu narsani aytib o'tishim kerak. Barsani xarakteri, ani Flik bilsangiz, men misol Flikni ko'rganda qanaqa ko'rganman? Voy, juda kuchli mutaxassis, emotsiyani juda kuchli kontrol qilar ekan deganman. Ya'ni Barsa trend bo'lib ketdi-ku, bir o'yinda 5 ta gol urishi, 4 ta gol urishi, shunaqa payt afsun bo'ldi, 4 tadan ko'p gol urdi. A Flik prям maksimalni spokойный-da. A o'yinni ko'rdinglar misol sizlar ham, juda kuchli highlight chiqib ketdi. Flik bundoq qilib qo'llarini chiqarib, Rafinha orqadan yugurib chiqib o'tdi. Qaysi o'yinchi edi? Barsadagi zamindan tushadigan stadiondan yarmidan yugurib kirib ketdi-ku o'yinchilar oldiga. Prям highlight, juda taniqli highlight Yamal jarohati bilan chiqib keldi. Ha, bu Flik qizil oldi keyin shu o'shadan. El Clasico'da. Men qachon ko'rdingiz Barsani bunaqa anaqasini? Bunaqa xarakteri Barsada qachon ko'rdinglar? Men etim jimirlab ketdi-da, xursand bo'lib ketdim to'shda. Mana Azim Realda bor narsani men Barsada ko'rdim, xarakterni. Misol Realdagilar qanaqa xursand bo'ladi? Da, yes, anu Asensio mana aytgandek, jahllashib ketib, Bellingham tas kirib keladi, nimadir ishkal bo'lsa, yonini olib, boshqa narsa qilib, shu narsa Barsada bo'lgan. Mana hozir aytayotgandan ko'ra emotsiya kirib aytaman. Mazza qildim-da ko'rib, chunki har chiqqan Reelsga like bosaman. Ma deyapman-da. Xursandman bu uchun, to'g'risi. Tushunarli. Azim aka, sizga hozirgi Realda nima yoqyapti? Mbappeni gollari. Yo'q, lekin uzoqdan anaqa ham Militao ham, Mbappe ham yaxshi tepyapti. Mbappe ham anaqa shtrafnoylarni olyapti, o'rganyapti tepishlarni. Bu ustunlik jihati yaxshi. Hozir top urar kim La Ligada? Mbappe. Mbappe. Har o'yinda uryapti. Faqat oxirgi o'yinda Juventus ko'ra olmadi va golsiz 11 ta o'yindimi shunaqa yakunlab. Shunaqa. Xo'p, Real Barsa haqida gaplashdik, pozitsiyalaringizni bildik, taxminiy hisoblarni aytdik. Endi bizda bir rubrika bor. Jazo qanaqa? Oxirida aytaman. Har bitta savolga bittadan jazo bor. Xo'p, kimdan birinchi boshlaymiz? Azimdan. Tayyormisiz, Azim aka? Unda savollarimiz oddiy lekin. Futbol haqida, to'g'rimi? Ha, Real Madrid haqida. Real Madrid El Klasikoda necha marta g'alaba qozongan? Jazoni bering. Общий anaqadan, a? Ha, umumiy O, Azim, statistikada. qiyin, ey. Ikki xonali sonmi? Manimcha, uch xonali son. 180 nechtadir, manimcha, adashmasam. Harakat qilib ko'ring, aka. Men hozir aytsam, buni уже bo'ldi. Yo'q, uch xonali, ikki Uch xonali. Uch xonalimi? 272. Ha, yo'q, umumiy Klassikoni aytyapman. Umumiy El Klasikoda qancha Ha. Real g'alaba qozongan? O'sha 180 nechtadir, adashmasam, Azim. Yo'q, siz ham Yo'q, ko'p ko'p, aytdingiz lekin. Yo'q. Yo'q. Kammi? Kam ancha. 110 ta. O'zim aytaveraymi javobini? 104 ta g'alaba ekan. 104 ta. Okey, bitta bor. Ikkinchisi: Real Madrid Bitta. Barselona ustidan eng yirik hisobi g'alabali qaysi biri? 11-1. Bu rasmiy statistikaga kiritilmagan ekan, lekin bu Yo'q. ancha yil oldingi El Klasiko maqomi berilmagandagi bo'lgan o'yin hisobiga shekilli. Ha, unda Men ham o'rganib chiqdim, lekin Copa del Reyda qanaqadir shu 11-1 hisobi qayd etilgan deyishdi. 1935-yilmi, adashmasam, shunaqa edi. 6-2mi, shunaqa bo'lishi kerak. Yana bitta imkon beraymi? 6-2 emas, bitta hisob ayting, xo'p. Shunda uchta hisob aytgan bo'lasiz, agar uchalasini topa olmasangiz. 7-1. 8-2 bo'lgan ekan. 8-2. Ux, ey. Real Madrid hisobida. Ha, nechinchi yil bu, bilmaysizmi? Mana shu 35-yil ekan, 3 fevral kuni. O. Lekin rasmiy statistikaga kiritilgan ekan. Ikkita jazo, Azim, yedingiz. Keyingisi. Man. Bularni Bular ham bo'lmagan. Bularni topib qo'ysangiz kerak baribir. Real Madrid oxirgi marta Chempionlar Ligasida qaysi yili qaysi jamoani yutib g'olib bo'ldi? 2024-yil. Aha. Manchester. To'xta. Manchester United demoqchimisiz, City Yo'q. demoqchimisiz? 2024 o'sha Husanov City dedi. Yo'q. 2024 Cityda emasmidi? 25 to'rtdi. 25 boshida. 2024 Real Madrid Borussiya Dortmund ustidan g'alaba qozonib, Aha, topdilar, topdilar. To'rtinchisi: Real Madrid tarixidagi eng qimmat transfer kim? Eng qimmat transfer. Mhm. Xo'sh. Kim edi, kim edi? Azar emasmi? Eden Azar? Aniq javobingiz shumi? Hmm. Azar. O, Azim, man Mbappe deydi deb o'ylab kutyotgandim. Men Yo'q, Ronaldo tekinga desa kerak o'tdi, deb tekinga. Ronaldo deysiz deb kutdim. Ha, yo'q, Ronaldo. Gap yo'q, gap yo'q lekin. Oxirgisi, ha, lekin buni topishingizga shubham bor. Real Madrid tarixidagi eng yosh debyut qilgan futbolchi kim? Eng yosh debyut. Modric. Aniq javobmi bu ham? Yo'q. Kim edi? Martin Edgar 2015-yil 23 mayda 16 yoshi 157 kunligida Xetafe bilan o'yinda 7-3 ga g'alaba qozongan. Azim u o'yinda payt maktabda o'qib yurardi shekilli, g'alaba manimcha. qozongan. G'ofur Lomdilar. G'ofur G'ulom parkida moshina itarib yurardi ishlab. Debyut qilgan G'ofur Lomdi. Yaxshi. Uchtaga to'g'ri topdimi? Yo'q, ikkitaga to'g'ri topdi, uchta topolmadingiz. Jazo, uchta jazo. Ha. Okey, buni oxirida aytamiz. Keyin sizga savollar bor. Man Sizga beshta o'tamiz. jazo tayyor menga. Messi El Klasikoda Real Madrid darvozasiga nechta gol urgan? Umumiymi? Ha. Salomat. Bittaga adashsang xatoda. Bittaga adashsam xato deb. Okey, плюс минус uchtaga hisoblaymiz. Xo'p. Umumiy. Ha, necha xonali sonligini so'rasam bo'ladimi? Uch xonali emasligi 100% aniq. Ha. 69 ta. Random. Random, random so'radilar, random aytdim, o'rtoqlar. Nechta, aka? 93 tami? 26 ta ekan. Серьезно, shunaqa kam urganmi? El Klasikoda Realga shuncha 26 ta urgan. Xo'p, keyingi savol. Barselona tarixidagi eng qimmat transfer kim? Dembele emasmi? Yo'q. Filippe Coutinho 2018-2019 yilda Man Liverpooldan Dembele deb 145 yurardim. million yevroga o'tgan ekan. Man Dembele deb yurardim. Coutinho qimmatroq ekan. Xo'p, Realga ham, Barsaga ham bo'lgan eng qimmat anaqa oqlamaganda o'zini. Shunaqa fakt ham bor. Keyingisi. Barselona tarixidagi eng yosh debyut qilgan futbolchi kim? Yamal? Fati emasmi? Yamal. To'g'ri. Bitta topdingiz hech bo'lmasa. Ikkilantirib qo'ydingiz. Души jigarlarim. 15 yosh 290 kunda 2023-yil tushgan ekan. O'zi akademiyasidan chiqqan u Barselona. Shunaqa. Keyingisi. Barselona tarixidagi Real Madridning eng yirik yutgan hisobi qancha? Nechi? O 701 mi adashmasam? Sal adashdingiz. Yo'q. 801 mi? 702 ekanda. Qabul qilaymi buni? Yo'q, qabul qilmang aka. Okey. Jazo bu, jazo. Baribir sizga ham mayli, uchtadan ko'p jazo bermayman. Xo'p, oxirgisi 2017-yil o'sha mashhur remontada Parijga qarshi Barselona 6-1, birinchi va oxirgi gollarni kim urgan? Birinchi gol Suarez urgan kallada. 3-daqiqada. Ha, Oxirgisi? oxirgi goli Sergio Roberto urgan. Neymarning pasidan keyin. Zo'r. Shartlar shunaqa. Ikkalangizga ham uchtadan shart aytaman, ruxsat bersangizlar. Birinchisi, umumiy shartimiz Stok futbol hamda Mr Tog'ayev Instagram akkauntlariga obuna bo'lasiz. Hop, Birinchi Keyin manga shartimiz. 700 ming berib turasiz. Kreditimni to'lab Keyin berasiz. massaj qilib qo'yasiz. Birinchi shartimiz shunaqa. Ikkinchi shartimiz, baribir bu sizlarning fikrlaringiz auditoriyangizga qiziq. Shu sababli bu mayli, chiroyli chiqish uchun iltimos qilamiz. Podkastimizni o'sha link bilan storiesga qo'yib berishlaringizni. Chiqqandan keyin. Ha, chiqqandan keyin. Va oxirgisi shunaqaki, sizlar bilamiz, baribir blogerlar o'zlaringizni узкий круг laringiz bor. Erta yakshanba kuni klassiko bo'ladi. Shu klassikoni menga shunaqa imkoniyat bersangizlar, men blogerlar futbolni qanaqa ko'radi, qanaqa emotsiyalar qiladi, shu narsani Instagramga qanaqadir ikkita uchta reels qilib olib chiqsam. Mana uchalasi ham iloji bor. Iloji bor. Ma'qulmi? Kelishdik, a? Tamom, iloji bor, iloji Uchta bor. aniq qilib qo'ygan ekansiz o'zi. Yo, to'rtinchisi ham bor edi, o'sha kredit temada. Bolalarni kreditim bor, kontrakt to'lashim kerak o'qishga. Haqiqatdan ham nega? Endi aytsam, a? Meni uyga tashlab qo'ysanglar. Съёмка dan uyga tashlab qo'yinglar Sizlar bolalar. bilan bir yil kontrakt qilsak. Bo'ldi. Shartlarimiz ma'qul? Ma'qul. Iloji bor, kelishdik unda. So'nggi so'z o'rnida Azim aka sizga ham, Kamol aka sizga ham Real Madrid hamda Barselonadagi o'sha o'zlaringiz jamoalaringizni tarixdagi barcha davrlarning eng kuchli orzular jamoasini tuzib bersangiz, kimdan birinchi boshlaymiz? Azim aka, marhamat. Faqat Realniki? Faqat Realda o'ynagan bo'lishi kerak ekan. Barcha Любой davrlarning. payt o'ynagan bo'lsa ham. Вратарь Iker Casillas. Chapda Marcelo, o'ngda Carvajal, Ramos, Pepe, Modric, Kroos, keyin hozir. Gareth Bale, Benzema, Ronaldo. O'rtada bitta Bitta O'rtada bitta qolib ketdi. Ha. Bellingham emasmi? Yo'q. Kazemiro misol o'sha uchlikdagi yoki Ha, Casemiro bor. Valverde. Casemiro. Yo'q, Valverde. Yo'qmi, yoqmaydimi? Hozirgi anaqadan uncha ko'p yoqmaydi. Okey, Barselona. Manga ворота da Ter Stegen, o'ng край Alves, chap край Alba, o'rtada Pique, Martinez, undan keyin Xavi, Iniesta, Pedri и MCN. Messi, Neymar, Suarez. Bo'ldi, shu bo'ladi. Tarkibda bir-birlaringizga qanaqadir savollar yo'qmi? Yo'q. Hammasi jo'tgan. Gol kuchli состав qildi. Tarkibda Azimnikidami? Ha. Tarkibda bilmadim. Benzema uncha yoqmaydi menga. Lekin emotsiya bergan menga o'sha Benzema. Benzema. Menga uncha yoqmas edi. Nima qilardi? U aldolmaydi, anaqa qilolmaydi derdim, lekin emotsiya bergan. Yo, Benzema misol nima desam ekan? Menda ikkita logika bor. Birinchisi bu mana shu hozir uchlik Bale, Ronaldo, Benzema xuddi MCNdagi bo'lgan, Messi, Neymar, Ajralmas Suaresdagi. uchlik. Xuddi shunaqa uchlik. Misol menga logika kelishi mumkin, Benzemani olib tashlab Mbappeni qo'ysa, balkim u o'yin chiqmas. Bo'ladi, kimdir adyol o'ziga ko'proq tortib olardi, balkim. Ha. Misol uchun o'zingiz ham bilasizlar, Bale, Ronaldo ketgandan keyin Benzemani o'yini ochilib ketib qolgan. Mana adyol полный unda bo'lganda, u покрывало da yotgan maza qilib. Ha, Ronaldo bilan anaqa bo'lgan, Bale bo'lgan paytda balkim u soyada qolib ketgandir. Xuddi shunaqa. Men lekin Azim o'rnida to'g'ri qo'ydi, mayli Benzema. Men Mbappe degan bo'lardim-u, Azim to'g'riroq Mbappe qaror qabul замен da qildi. qilamiz. Ha, Mbappe замен da. Sizga savolim bor. Himoyaga Inigo Martinesni qo'ydilar. Carlos Puyol qolib ketdi lekin. Ha, endi bu yerda xato qildim. Просто Martinez menga реально yoqdi shu o'yinchi. Menga yoqdi, bilmadim nega. Misol, simpatiya bo'ldi menda shu o'yinchiga. To'g'risi. Siz Puyolni qo'ygan bo'lardingiz, ha? Yo'q. Azim Puyol qo'ygan bularda, shunaqa. Tushunarli. Puyol xarakteri zo'r. Azim bu yerda, masalan, shu yerda ham aniq, Azim mandan yaxshiroq futbol tushunadi. Tushunarli. Fikrlaringizni eshitdik. Avvalambor tashrif uchun katta rahmat. Rahmat. Taklifimizni rad qilmay. Fanat loyihasi 14-son o'z nihoyasiga yetdi. Editorlar bemalol o'zlaringiz xohlagan relslaringizni kesib, bizni belgilashingiz mumkin. Ko'rsatuv haqida fikrlaringizni yozing, o'rtog'ingiz bilan ulashing va eng muhimi, obuna bo'lib qo'ying. Albatta, 100 mingta qilish kerak kanalni. Xuddi shunaqa. Tezroq knopka turishi kerak mana shu qayerdadir fonda. Shunaqa. Tezroq faqat. Niyatimiz bor, niyatimiz bor. Xayr, salomat bo'ling. Charchamanglar. Let's go.